Assalomu alaykum hammaga, xayrli kech, akalar. Kech kirganda ikkita uchta e'lonimiz bor, shunday qo'yib beramiz chiroyli qilib. Hop, yaxshi narsalar qo'yaman, kuzatib boringlar, akalar. Bilasizlar, legenda jonivor RX 588 gigabaytli Sapphire Nitro Plus eng yaxshisi, RX 580 ichida eng yaxshisi, bilasizlar. Чётко 23.04, 28.04 emas. Yana bilmadimu, lekin ular tekshirib ko'rib 23 bitta ko'rib beraymi, точный sini aytib, sizlarga mana shu yerda yozib qo'ygan ekanman. Yozmabdi. Ikkalasi ham bo'lishi mumkin ekan, akalar. Lekin mana shu чёткий, graduslari ham чёткий, narxi ham чёткий. 65 dollardan berib yuboramiz. 70 dan sotdik lekin, akalar, ikkita yoki uch dona bor. To'rtligi ham bor xohlasanglar, to'rtligi 45 dollardan.